encoding, ya'ni ma'lumotlarni xotiraga joylash. Buni ikkita klassifikatsiya qilib oldim. Eng ko'p ishlatiladigan texnikalar va eng samarali texnikalar. Eng ko'p ishlatiladigan lekin samarasiz texnikalar bu oraliqdagi esa ham ko'pchilik ishlatadi va samarali. Bu yerda esa kamchilik ishlatiladigan eng samarali texnikalar. Endi eng ko'p ishlatiladigan texnikalarning kamchiligini aytib o'tsam, qayta o'qish, passiv ravishda o'qilsa foyda bermaydi. Faqat vaqtni zoyalagan qoladi, lekin sizda o'rganish illyuziyasi paydo bo'ladi. Qayta o'qiganingizda siz eslab qolmaysizda, faqat taniysiz. Masalan, kinolarda har bir sahnasini yodlab qolmaysiz, lekin ko'rsangiz taniysiz uni oldin ko'rganingizda. Shuning uchun bilaman deb o'ylaysiz. Lekin aslida o'rganish sodir bo'lmaydi unda. Chiziqli konspekt bu ham o'rganish illyuziyasini keltirib chiqaruvchi narsalardan biri. Siz yozasiz. Bu oddiy yozishni aytyapman. Chiziqli degan shu qatorni to'ldirib shunaqa yozib ketishni aytyapman. Bu ham samarasiz texnikalarga kiradi. Keyin highlighting, ya'ni marker bilan yoki qalam bilan belgilab ketish. Bu ham sizda shu ma'lumot miyamga joylanayotgandek deb his qilasiz, lekin aslida unaqa bo'lmaydi. Chunki o'rganish qiyin, miyada qiyinchilik bo'lganda sodir bo'ladi. Neyroplastiklik. Keyin eng samarali texnikalar bu mnemonika va cognitive loading. Bu texnikalarni o'rganish oson emas. Balki boshqa video joylaman bular haqida. Agar sizga bu qiziq bo'lsa, izohlarda qoldiring. Hozir esa siz osonroq o'rganishingiz mumkin bo'lgan ikkita usulni ko'rib chiqamiz. Bu active recall va oraliqli takrorlash. Ikkalasi ham ilmiy isbotlangan usullar. Active recall bu diqqat kitobi haqida eshitgan bo'lsanglar kerak. Cal Newport yozgan. O'sha tavsiya bergan Huberman Lab podkastida. Undan tashqari active recall usuli raqamlar uchun yaratilgan idrok kitobida ham berilgan. Oraliqli takrorlash usuli esa aniq ilmiy isbotlangan. Ebbinghaus degan olim buni isbotlagan va o'zi shu usulni ishlab chiqqan. Xo'sh, active learning o'zi nima? Active recall. Active learning bilan adashtiryapman. Active recall bu active learningning bitta qismi. Nima edi? Mexanizmi qanaqa? Ya'ni ishlashi. Siz ma'lumotni savol yoki xullas siz eslashingiz kerak bo'lgan ma'lumotni topasiz. Bu masalan bo'lishi mumkin, savol bo'lishi mumkin yoki bitta bir mavzu. O'shani keyin qaramasdan javob berasiz. Agar savol bo'lsa qaramasdan javob berasiz, agar mavzu bo'lsa qaramasdan, hech qayerga qaramasdan gapirib berasiz. Keyin javobni tekshirasiz. Javobni tekshirganingizda sizda ikki xil bo'lishi mumkin. To'g'ri javob bo'lishi mumkin. Agar to'g'ri javob bo'lsa, siz bu ma'lumotni yaxshi o'rgangansiz. Ya'ni buni ko'p takrorlashga hojat yo'q. Yaxshi eslabsiz. Yaxshi emotsiya, ya'ni eslaganingizda sizda yaxshi emotsiya bo'lgan hisobiga gormonal o'zgarishlar kelib chiqadi va emotsional xotirangiz ham ishga tushadi. Emotsional xotira bilasiz, eng uzoq vaqt esda qoluvchi xotira turlaridan biri. Agar javobingiz noto'g'ri bo'ladigan bo'lsa, siz hali yaxshi o'rganmabsiz, buni ko'proq takrorlashingiz kerak, lekin bu joyda zo'r narsa sodir bo'ladi. Agar noto'g'ri javob berganingizda asabiy buzilishi, ya'ni nimaga topolmadim degan savol sizda paydo bo'ladi va stress gormoni kortizol ishlab chiqariladi. Kortizol esa emotsional xotirani mustahkamlaydi. Siz odatda to'g'ri topganlaringizdan ko'ra noto'g'ri topganlaringizni keyinchalik eslab qolish imkoniyatingiz kattaroq. Chunki o'sha emotsional xotira.
keyin bu active recall'ni turlariga ko'pchilik biladigan flashcardni bitta qog'oz olasiz, uning oldingi tomoniga savol yozasiz, orqa tomoniga javob yozasiz. Savolga qarab turib siz javob berasiz. Shu ishlash mexanizmini aytgandek, keyin buni usulni yaxshilash uchun o'sha to'g'ri javoblarni boshqa joyga olib qo'yasiz, xato javoblarni boshqa joyga olib qo'yasiz. Bunda nima sodir bo'ladi? Xato javoblarga ko'proq e'tibor berib, kamchiliklaringizni to'g'rilash imkoniyati paydo bo'ladi. Bunga biroz kamroq e'tibor berishingiz ham mumkin. Keyingisi teaching, ya'ni o'rgatish o'sha birorta mavzuni tanlaysizda tushuntirishni boshlaysiz. Yoki o'zingizga, yoki agar bir tanishingiz bo'lsa, tanishingizga. Bunda qanday jarayon sodir bo'ladi? Bunda o'rgatishingiz hisobiga o'zingiz bilmagan narsalarni ham yaxshiroq o'rganib olasiz, birinchidan. Ikkinchidan, keyingi safar biror narsani o'rganayotganingizda ichingizda hissiyot paydo bo'ladi. Buni baribir kimgadir tushuntirishim kerak degan, shuning uchun yaxshiroq o'rganishga majbur bo'lasiz. Shuning uchun agar boshqalarga o'rgatsangiz, ularga ham foyda bo'ladi. Keyin bu o'rgatishda Feynman texnikasini foydalanishingiz mumkin. Feynman texnikasi bu siz o'rgangan mavzungizni 5 yoshli bolaga tushuntirgandek sodda tilda tushuntirish. Bu o'zingizga ham foyda beradi. Tushuntirishda agar analogiyalardan foydalansangiz, analogiya ya'ni boshqa narsaga o'xshatishdan bu juda ham katta foyda beradi sizga. Va eng oson usuli, bu ikkalasi biroz qiyinroq, chunki buni yozib chiqish kerak. Buni esa kimdandir topish kerak yoki baribir o'zingizga o'rgatish uchun balki yolg'iz qolish yoki biroz muammo bo'lishi mumkin. Shunda eng oson usuli active recall'ning o'qigan mavzungizni ochasiz. O'sha mavzudagi bilasizku, masalan, bu joyni o'qib turganingizda bu yerda nimadir kelishini bilasiz. O'shani qaramasdan turib ichingizda qaytarasiz, miyangizda qaytarasiz. Keyin o'qishga davom etasiz, tekshirasiz. Bu bir tomondan vaqtni tejaydi, bir tomondan energiyani tejaydi. Ustiga yozib o'tirish ham shart emas. Lekin bu rereading, ya'ni qayta o'qishdan farq qiladi. Qayta o'qishda siz shunchaki o'qib ketasiz. Bu passiv jarayon. Bu eslashga urinishda esa miyangiz qiynaladi. Miya qiynalish degani aktiv jarayon ketyapti degani. Active recall shular edi. Endi oraliqda takrorlash mexanizmi. Siz biror bir ma'lumotni o'rganganingizda sizga yoqadimi, yoqmaydimi? Bu yoqqa foiz siz o'rgangan ma'lumotning 100% bo'ladigan bo'lsa, bu yoq u o'sha vaqt davomida o'zgarish. Yoqadimi, yoqmaydimi sizga, u esdan chiqadi. Vaqt o'tishi bilan uning sizda qolgan bilim foizi kamayadi. O'shanda siz har safar takrorlaganingizda uning unutilish yoyi qisqaradi, ya'ni sekinroq unutilishni boshlaydi. Masalan, bunda bir kunda o'zi 50% unutib yuborayotgan bo'lsangiz, bunda unutib yuborish uchun 3 kun yoki 50% unutib yuborish uchun 3 kun yoki undan ham ko'proq kerak bo'ladi. Unutilish boshlanganda siz takrorlab turib eslab olyapsiz. Bu unutilishni kechiktiryapti. Keyingi safar takrorlaganda yana shunaqa, keyingi safar undan ham, keyin oxiri 6-marta takrorlashingizda 100% esingizda qoladigan bo'ladi. Endi qoidasi bo'yicha, shu Ebbinghaus yaratgan qoida bo'yicha olganda 1 soatdan keyin o'rgangan ma'lumotingizni takrorlash vaqtlari 1 soatdan keyin, 3 soatdan keyin, 1 kundan keyin, 3 kundan keyin, 7 kundan keyin, 1 oydan keyin takrorlashingiz kerak deydi. Lekin bu juda ham uzoqdek tuyuladi. Masalan, vaqt jihatdan juda ko'p takrorlash, unisiga 1 soatdan keyin hech kim takrorlamasa kerak, menimcha 3 soatdan keyin ham. Shuning uchun amaliy jihatdan siz balki 1 kundan keyin, 7 kundan keyin, 10-30 kundan keyin takrorlashingiz mumkin. Keyin bonusiga bularni siz integratsiya qilishingiz mumkin. Ya'ni o'rgangan ma'lumotlarni takrorlashda oraliqli takrorlashga kelganda, masalan,
bir kundan keyin shu active recall usullarini qo'llagan holda takrorlashingiz mumkin. Bu esa o'rganishni 2 barobar yaxshilaydi. Keyin shu ikkalasini integratsiya qilib beradigan ilovalar bor. Anki Droid yoki iOS uchun ham versiyalar bor. Keyin Remnote. Ankida zo'r tarafi bu tayyor flash kartalarni ham topsangiz bo'ladi mavzuga doir va ular o'zi, ya'ni siz topganingizga qarab, to'g'ri noto'g'ri javoblaringizga qarab qachon takrorlash kerakligini ham shu oraliqda takrorlashga qo'shib turib chiqarib beradi. Ya'ni bunda oraliqda takrorlashda hamma narsa ham bir xil tezlikda unutilmaydi-ku. Shuning uchun qanchalik kam eslab qolgan bo'lsangiz, shunchalik tez takrorlanadi. Qanchalik yaxshi eslab qolgan bo'lsangiz, shunchalik uzoq muddatda takrorlanadi savollar. Keyin Remnote bu juda ham yaxshi programma. O'zingiz ham not yozsangiz bo'ladi. Tayyor flash karta o'zini tayyorlasangiz ham bo'ladi. Ya'ni not yozish jarayonida tayyorlab ketsangiz bo'ladi. Agar qiziq bo'lsa, YouTube'dan qidirib ko'rishingiz mumkin. Shuning bilan video nihoyasiga yetdi. Agar bu ikkita texnika haqida ham video chiqarishimni xohlasangiz, izohlarda qoldiring.